Borgan joyingda toshday qotgin. Oyijon, men keldim. Sekinroq gapir, qizim. E, uyat bo'ladi. Qizim, bor, tezgina kiyimlaringni almashtirib chiq. Sovchilar kelishgan. Jiyanim o'qimishli, aqlli, pul topadigan, harakatchan yigit. Qizingizni shunaqa jiyanimga bersangiz, afsus qilmaysiz, singlim. Biz ham bir o'ylab ko'raylik. Kattalar bilan dadamiz kelsalar maslahatlashib ko'ramiz. Agar peshonaga yozilgan bo'lsa, albatta bo'ladi. Unda ikki yoshni shu yerda bir ko'rishitsak degandim. Ikkisi bir birini ko'rsin. Oho, agar rozi bo'lsangiz. Onam aytganlaridan ham chiroyli ekansiz. Bugun yor yor aytilmoqda qizingizga, otajon. Yoshlar kelar marjon Qizim, marjon baxtli bo'l. qizingizga, Borgan joyingda otajon. toshday qotgin.